Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana abituriyent kino loyihamizni muvaffaqiyatli yakunlab Westminster universitetiga yuqori ball bilan kirgan o'quvchimiz Muxlisani grant bilan taqdirlayapmiz. O'ktam aka, mana qizingiz grant bilan taqdirlandi. Ya'ni chet el universitetida bepul o'qish imkoniyatiga ega bo'ldi. Sizda qanaqa taassurotlar hozir? Mana shu loyihaga Abituriyent 2.0 loyihasiga qizim o'qishga kelishdan oldingi holati va mana shu 5 oy davomida mana shu yerda siz boshchiligingizdagi malakali ustozlardan olgan bilimlarini samarasini mana ko'rib turibman va farzandimning qizimning mana shu yerda ta'lim olgandan keyingi o'zgarishlari, buni dunyoqarashi, buni bilimlari, olgan bilimlarini mana natijasi biz kutgan nimaga erishib turganimizdan juda ham xursandman. Hozir endi o'sha 5ta xalqaro Toshkentdagi xalqaro universitetlarga hammasiga o'qishga o'tib, o'shandan mana qizimda tanlash imkoniyati bo'lib, Westminster universitetiga tanladi va mana hozir o'sha sizni loyihangizda joriy qilingan grantlardan bittasining sohibasi bo'lib, o'sha grantni qo'lga kiritib, mana siz tomoningizdan o'sha grantlarni to'lab, kontraktni to'lab berildi. Buna juda ham xursandmiz. Hozir qolganlarga ham mana shu yurtimizdagi ota-onalarga, farzandiga beo'tibor bo'lmagan ota-onalarga hammasiga mana shunday targetdagi bu yilgi yangi o'quv yiliga 3.0 loyihani joriy qilganingiz bilan ham tanishib chiqdim. Juda ham sharoitlari zo'r. Tavsiya qilardim barcha ota-onalarga shu farzandlarini mana shu markazga, shu loyihaga o'qishga olib kelib, shu yerdagi bilimlar, ustozlarning bilimidan foydalansa, shulardan ta'lim olsa degan tavsiyalarni bergan bo'lardim. Qarang, o'ktam aka, siz mana Jizzax viloyatidan kelib, qizingizni aynan Toshkentda o'qitishingizga nima turtki bo'ldi? Jizzax viloyatida qizim litseyda o'qirdi va mana shu ingliz tiliga o'zi qiziqib, ingliz tilida yo'nalishida ozgina bilimi bor edi, lekin maqsadimiz xalqaro oliygohda o'qish edi. Xalqaro oliygohga o'qishga kirib, qizimni o'zi qiziqishi, endi nimasi harakati shunday edi. Keyin surishtirib ko'rsam, xalqaro o'qishlarda byudjet degan narsa yo'q, hammasi kontrakt. O'qilish, o'qitish tizimi kontrakt. Ya'ni kontraktlar juda qimmat, 25-30 million so'm atrofida, undan ham yuqori. Keyin o'sha e'lonlarni ko'rib qoldikda shu target education mana shu siz asosi siz o'sha joriy qilingan nimada o'quv markazining mana shu 2.0 abituriyent 2.0 loyihasiga 12ta grant joriy qilinganligini e'londa eshitib qoldikda va qiziqib qizimni o'zi shunga murojaat qildi. Murojaat qildikda xabaringiz bor, keldik, tanishdik, surishtirdim, kelib uchrashib nima qilganimizdan keyin o'zingiz hamma nimalarda yo'nalishlarda o'sha markazdagi qonun qoida, tartib, grantni yutish tartiblari qanaqa bo'lishligini tushuntirganingizdan keyin qiziqdik va mana shu joyga o'qishga, o'qitishga qizimni qaror qildim va mana olib keldim. Xudoga shukr, mana 5 oyda mana qo'lga kiritib, bugun kontraktni o'sha to'lab, nima deydi, grantni qo'lga kiritib turibmiz. Bundan juda ham xursandmiz. Sizga ham minnatdorchilik bildiraman. Juda siz boshchilik, o'sha shu yerdagi malakali ustozlarni hammasiga ham minnatdorchilik bildiraman. Shunchalik imkoniyat va xalqni, chunki farzandlar, har qanday yoshlar o'qishni, qanaqa nufuzli xalqaro universitetlarda o'qishni xohlaydi, lekin qanaqadir iqtisodiy tomonlama qiyinchiliklar tug'dirishi mumkin. Lekin bu yerda sizni hozir mana shu joriy qilgan loyihangizda buni o'sha grantni qo'lga kiritish imkoniyati bor. Chunki o'qisa, yaxshi bilimga, yaxshi ko'rsatkichlarga ega bo'lsa, shu yerdagi ustozlarni bilimidan olib, shu yerda yaxshi ko'rsatkichlarga ega bo'lsa, va grantni qo'lga kiritsa, hech qanaqa ota-onaga zarar tegmasdan farzand o'zini o'zi eplab, mana shu xalqaro oliygohda o'qib, yaxshi natijalarga erishsa bo'ladi degan umiddaman va shunga ishondim, mana ko'rib rahmat sizga ishonch bildirganingiz uchun minnatdorman. Muxlisa, mana shu
Tengdoshlaringiz orasida aynan sizni grant yutishingizga nima sababchi bo'ldi? Siz ulardan kamroq uxladingizmi yoki ularga qaraganda ko'proq o'qidingizmi? Nima sababchi bo'ldiki siz shu grantni bittasini egalladingiz? Avvalo men shu grantni o'zini talablari bor edi. Bir necha talablarini ko'rib tanishib chiqqanimizdan keyin men shu talablarni to'liq bajarishga harakat qildik. Hamma ham harakat qildi. Hammani ham shu grant olish xohish istagi bor, chunki kimga yoqmaydi grant bilan o'qish? Hamma xohlaydi grant bilan o'qishni. Lekin kimlardir, masalan, dangasalik hamma insonda dangasalikka moyillik bo'ladi. Dangasalikni yenggan odamlar menimcha mana shu yuqori natijalarga erisha oladi deb o'ylayman. Mana shu Demak, siz dangasalikni yengish uchun nima qildingiz? Dangasalikni yengish uchun mana shu oldimizga qo'ygan maqsadlar, sizni treninglar juda katta yordam bergan bu narsaga, motivatsion treninglar hammasi. Maqsad qo'yib, o'sha maqsadga maqsad bo'ylab yurishimizda o'zining etaplari, bosqichlari hammasini siz o'rgatganingizdek qilib, kamroq uxladik, ko'proq o'qidik, ustozlar bilan ko'proq shug'ullandik. Mana biz o'qish sharoitimizda asosiy darslardan so'ng o'quv markazida qolib, shug'ullanishga sharoit qilib berganmiz. Yordamchi o'qituvchilar qo'yib berganmiz, co-working zona qilib berganmiz. Bu imkoniyatdan siz qanchalik foydalandingiz? Mana shu talab etilganda ertalab soat 9 da kelib, kechki 6 gacha o'tirib dars qilardik. Abitgacha asosiy darslar bo'lardi, undan keyin assistentlar bilan ishlardik. Birgalikda o'zimiz guruhdoshlar bilan ham ishlab, anchagina bilimlarimizni ancha mustahkamlaganmiz. Bu ham juda katta yordam bergan. Chunki inson bir o'zi o'qib, self study qilib rivojlanish nisbatan kamroq foizda bo'lishi mumkin, lekin guruh bilan ishlab, birgalikda co-working bo'lgani bu juda ham samaradorlikni yuqori natijaga olib chiqib beradi. Bizga mana shu imkoniyat yaratib berilgan o'quv markazida. Zo'r. O'ktam aka, yaqinda bir shunaqa holat bo'ldi. Ya'ni bir tanishimiz so'radim tanishimdan. Qizingizni o'qitmaysizmi? Bir chet el instituti bor, mana chet el instituti Toshkentga kelgan. Shart emas chet elga jo'natishingiz, Toshkentning o'zida chet el atmosferasini yaratib, chet ellik o'qituvchilar kelib dars o'tishyapti. Qizingizni shu chet el institutlariga tayyorlatib, kirgizsiz xohlamaysizmi desam, shunaqa javob berdi, hayron qoldim. Ya'ni qizimga o'qish shart emas. Ertaga uzatib yuboraman, nima kerak o'qitish deb shunaqa javob berdi. Boshqa hech narsa demadim to'g'risi. Sizning fikringiz qanaqa? Masalan, mana siz ota sifatida qizingizni o'qityapsiz. Shunaqangi holatda siz nima degan bo'lardingiz? Endi mana hayotda ko'p yaxshi, yomon holatlar bo'ladi. Misol uchun, hayotda ko'pni ko'rib yuribmiz. Elni ichida yurgandan keyin men ota sifatida aytgan bo'lardimki, farzandlarning ichida ko'proq o'qishga qiz bolaga e'tibor qaratish kerak. Sababi qiz bolani voyaga yetkazasiz, ulg'aytirib o'stirasizda, birovning qo'liga borib topshirasiz. U ertaga o'sha uni ko'rib turasiz, yashash sharoiti, oilasi qanday nima qilib, oila boqishi, boshqasi hammasini. Chunki qiz bola agar o'qisa, bilimga ega bo'lsa, uni dunyo qarashi birinchi navbatda o'zini farzandlarini to'g'ri tarbiya oladi. Qiz bola, ayol kishi birinchi navbatda o'zini farzandlarini to'g'ri tarbiyalay oladi va o'sha oilaga ayol kishi ham erkak kishini barobarida o'zini moliyaviy byudjetga hissasini qo'shsa, oilada ko'proq baraka bo'ladi, moddiy manfaatdorlik bo'ladi va yashash sharoiti yaxshi bo'lib, yaxshi hamma narsasi yetarli bo'lgan muhitda bir muhtam yaxshi bo'ladi, bir chiroyli hayot bo'ladi. Misol ayol kishini o'zini ehtiyojlariga kerak bo'ladigan narsani o'zi ta'minlay oladi, ishlasa. Asosan mana shu narsa qiz bolani ko'proq o'qishiga e'tibor berish kerak degan fikrdaman men. Iloji boricha shu ota-onalarga ham naqd tavsiya qilgan bo'lardim. Qizlarni imkon qadar qizlarni o'qitish kerak. O'qisa, o'sha yaxshi-yaxshi o'zini harakati, o'zini rejalari, orzulari bo'lsa, unga qarshilik qilish kerak emas. Imkon qadar imkoniyat qilib berish kerak degan fikrdaman.
Albatta. Mesela şu payg'ambarimiz davrida ham so'rashgan ekanda, kimdir shunday pulim bor, shuncha pulim bor, o'g'limni o'qitaymi, qizimni o'qitaymi degan ekan. O'shanda payg'ambarimiz aytgan ekanki, qizingni o'qitgin degan ekan. Chunki o'g'lingni o'qitsang o'zingga foyda, qizingni o'qitsang ummatga foyda degan ekanda. Masalan, chunki qiz bola albatta nafaqat o'zini farzandlari, balki butun bir bizni kelajagimizni yaratadigan shaxsisi ham bo'ladi. Farzandlarni orqasidan uni yana farzandlar tug'iladi, ya'ni davr o'tishi, ya'ni nima desa, avlodlarni davomchisi bo'ladi-da ayol kishi. O'shaning uchun albatta to'g'ri tarbiya berish uchun qiz bola o'qish kerak. Nafaqat ishlash uchun, ishlamasdan turib, faqatgina o'qish, faqat ishlash uchun emas, kelajakda pul topish uchun emas, balki bolalariga to'g'ri tarbiya berish uchun ham o'qish kerak deb o'ylayman. O'ktamaga qarang. Bergan tarbiyangiz mana xudo xolasi ummatga foydasi tegadigan bo'lyapti inshaalloh. Yana bir savolim bor edi. Nimaga jahon tillariga emas, aynan Westminster'da tanlandingiz? Endi men o'zim ham Toshkentda o'qiganman. Endi ko'p yil bo'ldi institut bitirganimizga. Men hozirgacha ham o'sha oliygohlarda o'qiyotgan talabalardan savol-javob qilib o'zimni qo'lim rahbar bo'lib ishlayman biror bir korxonada ko'p yillardan beri. Qo'limga o'qishni bitirib borib shogirdlar, xodimlar bo'ladi, yangi xodimlar. Savol javob qilamiz, qaysi o'qishni bitirib kelding boshqa deb turib. Bizni mahalliy universitetlarimizda haligacha ham nima tizim bir to'g'ri yo'lga qo'yilmaganda endi desam sal xato bo'lishi mumkin-ku. Xalqaro universitetlarga nisbatan orada ancha muhit boshqacha, endi juda ham katta rol o'ynaydi. Agar o'sha talabadan sen o'sha o'qiyotgan talabani masalan surishtirib, nima qilib turib, shu o'zingni farzandlaring yana o'sha o'qishni o'qishini xohlamading desa, men boshqa, chunki men o'zim o'qigan universitetimda o'qitmay bolalarimni boshqa imkon qadar boshqa sohalarda, boshqa universitetlarda o'qitishga harakat qilyapman. Endi uni xalqaro o'qish, xalqaro misol oliygohlarda, universitetlardagi muhit butunlay boshqacha. U yerda kirish oson bo'lishi mumkin, lekin uni o'qib bitirish qiyin-da. Sababi u yerda haqiqiy o'qish, haqiqiy bilim, haqiqiy u yerdagi muhit, insonlar bilan bo'lgan hayotga bo'lgan harakat, qiziqish, hayotda qanaqa yashash kerak, hamma narsa u yerda to'g'ri yo'naltirib to'g'ri ta'lim beriladi. Endi o'zimizni mahalliy universitetlarda kirib olsa bo'ldi, bitirib chiqish garantiyada. Aniqda bitirib chiqish. Shu yerda qisqaroq qilib aytganda, to'g'ri. Shunday, men o'zim ko'rganman, chunki o'qigan paytim yonimda kursdoshlar, o'rtoqlarim bor. Birga-birga o'qiganmiz. Lekin ko'pchiligi boshqa sohalarda ishlab yuribdi hozirgi kunda. Siz o'qigan paytda bilasizmi, unaqa chet el universitetlari Toshkentda yo'q edi. Yo'q edi. Hozir bu imkoniyat juda ham juda ham hozirgi yoshlarga juda ham havasim keladi. Bunaqa imkoniyatlar qani qaytadan yosh bola bo'lib qolsak, shularga imkoniyatlardan foydalansak degan. Muxlisning fikrlari qanday ekan? Nima uchun siz oddiy universitetga bormadingiz, mahalliy universitetga xohlamadingiz-da, aynan Westminster'da tanladingiz? Masalan, endi o'zi o'qishga topshirish vaqti yaqinlashgan sari universitetda o'qiydigan katta talabalardan maslahat olamiz. Qaysi universitet yaxshi? O'zingiz o'qiyotgan universitetdan qoniqasizmi? Mana shu universitetda o'qish masalan menga maslahat berasizmi? Yana kim mana shu universitetda o'qigan desa, ko'pchilik mahalliy universitetda o'qiydigan, mana shu jahon tillarida o'qiydiganlardan ko'pchilikdan so'rasak, yo'q deb javob berishi mumkin. Chunki u yerdagi muhit, o'qituvchilar, masalan, darsga qatnashish, u yerdagi talabalarning darsga bo'lgan mas'uliyati osongina o'tib ketishi mumkin imtihonlardan, yengil-yelpi qarash o'qishga, faqatgina kirib olsam bo'ldi. Shunaqa o'qish oson u yerda, o'qib bitirib chiqib, lekin o'zini sohasida ishlamaydi ko'pchiligi. O'zini sohasida ishlamaydi-da, boshqa ish topadi yoki ham u yerda jahon tillarida ko'pchilik qiz bolalar va ko'pchiligi nima desa, u yerda juda ham o'quvchi talabalar ko'p. Ingliz tili, filologiyada o'qiydi, tarjimonlikda o'qiydi, lekin chiqib borib yana o'qituvchilik qiladi, maktabga borib. O'sha tomoni menga yoqmagan. O'zini sohasida, o'zini qiziqishi bo'yicha o'qisin, o'sha sohada ketsin, o'sha professionallikka yetishsin. Keyin xalqaro universitetlardan talabalardan so'rasam,
Ular aytishdiki, juda ham muhtasor, atmosfera juda ham sog'lom raqobat bor. U yerda o'qish uchun hamma sharoitlar bor. Kutubxonalar juda ham katta. Hamma xohlagan kitoblarimiz bor. Chet eldagi professorlarning haqiqiy kitoblarini, original kitoblarni topishimiz mumkin kutubxonalarida. O'qish professorlar, chet eldan kelgan professorlar ta'lim beradi. Ular bilan networking qilishimiz mumkin. Atmosfera, networking, professorlar bilan haqiqiy jonli ulardan hayot saboqlarini ham olishimiz mumkin. O'shaning uchun ko'proq taroziga hisob ko'rganda mana shu xalqaro universitetda og'irroq bosganicha shuni tanlaganman. Rivojlangan davlatlar ko'proq Yevropa bo'ladigan bo'lsa, o'sha joyda haqiqatda yashab turgan insonlar dars bergandan keyin ularda hayoti, ularda madaniyati, yashash tarzi qachonki mana shu o'zimizni O'zbekistonimizda ham o'sha rivojlangan davlatlar qatoriga chiqish uchun o'shanaqa bir real insonlar bilan suhbatda bo'lib, ularni ta'limini olgan bilan boshqacha degan fikrdaman. Zo'r katta rahmat o'ktam aka, vaqt ajratib kelganingiz uchun. Demak, xudo xolisa muxlislarni o'qishlarida omad tilab qolamiz. Rahmat. Mana kechagina buxgalteriyamizdan xabar keldi, uje shartnoma pullari to'la bo'linibdi. Rahmat, minnatdormiz. Yana bir bor qizingizni tabriklasangiz bo'ladi. Rahmat. Demak, aziz yurtdoshlar, aziz ota-onalar, bizni kuzatib turgan ota-onalar bo'lsa, sizlarga ham tavsiyamiz, farzandingizga imkoniyat yaratib bering. Farzandingizni yaxshi narsalarga kirishiga yo'l ochib bering. Qarshilik qilmang. Yaponlarda shunaqa gap bor ekan, o'qitamaki, farzandiga qo'lingdan kelmaydi. Senga emas bu ishni qilishni umuman ishlatmasagan. Faqatgina farzandiga aytishar ekanki, men senga ishonaman, seni qo'lingdan keladi. Shu gapni hech farzandingizga ishlatib ko'rdingizmi, yo'qmi? Aytganman, ko'p bor aytganman. Chunki o'zi harakat qiladi, so'raydi, so'ragandan keyin sen harakat qilgin, erishasan degan fikrni aytaman, bo'ldi. Bu harakatdan to'xtatmayman. Qo'limdan kelgan imkoniyat, imkon boricha, imkoniyat o'zim tomonini qo'llab-quvvatlaganimdan keyin juda ham zo'r. Mana ota-ona qo'llab-quvvatlab tursa, farzand hech narsadan qo'rqmaydi, hech narsadan qaytmaydi. Faqat ota-ona qo'llab turishiga. Farzandda agar ozgina qiziqish, ozgina harakat bo'lsa, ota-ona o'shani qo'llab tursa, qo'llab tursa, farzand ko'p narsaga erishishi mumkin. Men hayotda shuni ko'rayapman. Demak, mana azizlar, farzandni birinchi ham motivatsiya beradigan, ham to'g'ri yo'lga yo'naltiradigan bu ota-ona bo'lar ekan. Demak, ota-ona birinchi o'rinda yordam bersa o'sishiga, keyin bizlar. Keyin biz olib, yana ham yo'l-yo'riq ko'rsatib, yana ham ta'lim berib, o'qishga kirgizib, o'qish tanlashida yordam berishimiz mumkin ekan. Shuning uchun barcha ota-onalarga shunaqa tavsiyamiz bo'lardiki, farzandingizga to'sqinlik qilmang. Farzandingizga imkon qadar imkoniyat yarating va yordam bering. Mana hindlar o'zim arab amirligida bo'lib, arablar bilan hamkorlikda ishlaganligimiz uchun bir kuzatsam, hindlar arab amirliklariga borib, mardikorlik qilib topgan pulini uyiga jo'natar ekanda bolasini o'qishiga yo'naltirar ekan. Bizdikilarni aksariyatini ko'rsangiz, Rossiyaga borib ishlashadi, Koreyaga borib ishlashadi-da, topgan pulini yo uy oladi, yo mashina oladi. Shunday. Bolangizga tikmaysizmi? Bolangizni o'qitishga desak, kim bo'lar, bu odam bo'lmaydi bu bola deb. O'zini farzandini, o'zini zurriyotiga qarab turib, bu odam bo'lmaydi, buni qo'lidan kelmaydi deb ota birinchi o'rinda xulosa beryapti farzandiga. Bu juda ham achinarli holatda azizlar. Shuning uchun barcha ota-onalardan iltimos qilardik, farzandingizga imkoniyat yarating. Hozirgi zamon bilan siz o'qigan zamon yoki siz yashagan zamon ancha farqi bor. Farqi bor. O'sha uzr gapingizni oldim. Kelajakda, mana kelajakni qurish deydi-ku, kelajakni qurish, jamiyatni mana bizlar yosh bola bo'lganmiz, yoshligimizga nisbatan bugungi kunimiz ancha yaxshi, to'g'rimi? Rivojlanish hamma narsa. Lekin ertangi kunimiz bugundan ham zo'r bo'lishligi uchun uni farzandlarimizdan kutishimiz kerak-da. Uning uchun biz farzandlarimizga to'g'ri yo'l berishimiz kerak. To'g'ri yo'nalishda ketayotgan bo'lsa, shuni qo'llab-quvvatlab, boyagidek yaxshi o'qishlarda o'qib, yaxshi bilimlarga ega bo'lsa, o'sha jamiyatni farzandlarimiz quradi. Kim quradi? Davom ettiruvchimiz. Undan keyin navoralar hayot shunaqa davom etib ketaveradi. Natijada davlat rivojlanadi, keyingi avlod yaxshi yashaydi, bundan-da yaxshi yashaydi. Shuning uchun biz ota-onalar sababchimiz, albatta u faqat hamma, har bir ota-ona o'ylaymanki, agar hech kim ham farzandiga beo'tibor bo'lmaydi, hammasi ham o'ylaydi yaxshi yashashini, yaxshi o'qishini, bir xalqni obro'yini olib, xalqni elni ichida obro'li bo'lib, yaxshi o'qishlarda o'qib, yaxshi ishlarda ishlashligini hamma ham xohlaydi. Uning uchun ozgina e'tibor berib, shu farzandni salgina qo'llab-quvvatlasa, to'g'ri yo'nalish bersa, menimcha hammasi yaxshi bo'ladi.
Bugün yaş bollar voyaya gitmeyen bollarda işe cevap kılış gereğiniz, onu köprak okuşa yöneltirip, kitap okuyken de bunu bağırıp pul tapıp ki, şuna kadar iktisadisal kıynelgen ailelerden buluş mu ki? Misal için kunlik işler başlar. Oza işler, oza kıynelseyen bugün farzandaki o şey, torsun topsayan farzandaki tıksa, ertengi hayatı, misal yaşı ulgayı kuştan koyan peyti, o şey farzandı, yakşı pul tapıp, yakşı davranat topsa, şu otanlarını bir yakşı yuvup tarap, yakşı bakadı degen niyettemiz değil mi? Şu, anladım. Rahmat Öktem Ege. Bonsam Aysel'den bugünkü sohbetiniz sonuzda faydası gitti. Katta rahmat sizge. Sağ olun. İşler izleyen muvaffakat tılap konumun. Muhlisi okusun izge onu. Rahmat, rahmat sizler. Sağ olun.